ikkinchi qism, ikkinchi parcha. Sabrning lug'aviy va istilohiy ma'nosi. Dunyo va oxiratdagi rahnamolik kimlarga nasib qiladi? Bilasizlarmi? Bilmasangiz, quyidagi oyatni o'qing. Ular sabr qilishgach, biz ulardan hidoyat qiladigan peshvolarni chiqardik. Ular oyatlarimizga puxta ishonar edilar. Sajda surasi 24. oyat. Bu oyat Bani Isroil xususida nozil bo'lgan. Alloh bu oyatda dunyo va dindagi rahnamolikka ikki narsa bilan erishish mumkinligiga ishora qilmoqda. Birinchisi sabr, ikkinchisi yaqin, ishonch. Ishlab chiqarishda sabrli bo'lish, shaharsozlikda sabrli bo'lish, shaxs tarbiyasida va mustahkam oila qurishda sabrli bo'lish bu ummatning muammosiga birinchi yechim bo'lsa, ikkinchisi Allohga bo'lgan ishonchdir. Puxta ish. Alloh shunday marhamat qiladi. Albatta, kimki aziyatlarga sabr qilsa va Alloh uchun kechirib yuborsa, albatta bu puxta ishlardandir. Shura surasi 43. oyat. Subhanalloh. Puxta ish. Sabr qilasiz va Allohning mag'firatiga erishasiz. Xo'sh, endi sabr qilasizmi? Nimani nazarda tutyapsiz demoqchimisiz? Shuni nazarda tutib aytayapmanki, Alloh sabrlilar bilan birga. Uning sevgisi, bashorati, dunyo va dindagi rahnamolik sabrlilar uchundir. Qo'lingizda fursat bor ekan, sabr qilib qoling. Sabr qil. Buyruq. Alloh shunday marhamat qiladi. Bas. Ey Muhammad, siz ham matonatli payg'ambarlar sabr qilganlaridek sabr qiling va ularga tushadigan azobni qistamang. Ular o'zlariga va'da qilinayotgan azobni ko'radigan kunda go'yo bu dunyoda faqat kunduzdan bir soatgina turgandek bo'lib qolurlar. Bu Alloh tomonidan bir bayonotdir. Bas, faqat fosiq, kofir kishilargina halok qilinur. Ahqof surasi 35. oyat. Ey iymon keltirganlar, sabr qilingiz. Bag'ri keng bo'lingiz va Alloh yo'liga taxt bo'lib turingiz va Allohdan qo'rqingiz. Zora oxiratda najot topsangiz. Oli Imron surasi 200. oyat. Tadabbur qiling. Qur'onda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va mu'minlarga sabr qilish qat'iy buyruqlar bilan ta'kidlanmoqda. Sabr qil. Sabr qil. Sabr qil. Bu so'zlar shunchaki nazariy ko'rsatmalarmi? Yo'q, aslo. Bu so'zlar mutlaqo amaliy so'zlardir. Agar biror ma'siyatni amalga oshirishga rag'batingiz bo'lsa, nafsingizga sabr qil deb ayting. Yuqoridagi sabr qilish va sabrlilarning mukofotiga ishora qilib o'tdik. Agar ular ham sizga foyda keltirmagan bo'lsa, amaliyotga o'tamiz. Sabr qiling. Endi e'tiboringizni boshqa bir jihatga jalb qilaman. Allohning go'zal ismlari orasida Sabr sifati ham bor. Bu sifat haqida tafakkur qilib ko'rganmisiz? Sabrda buyuk ne'mat va sharaf bo'lmagan taqdirda ham Allohning Sabr ismi sabrning qadrini ulug'lashga kifoya qiladi. Biz bu xulq bilan xulqlanamiz, chunki u Allohning go'zal ismlaridan biri. Bu so'zlarning ma'nosini chuqur anglash uchun Allohni sevuvchi qalb lozim. Sabr sifatining darajasi sabr va sabbar sifatlarinikidan ko'ra balandroqdir. Sabr doim sabrli holatda bo'ladigan zotga nisbatan ishlatilinadi. Lekin uning sabri bizlarnikidek emas. Uning sabri
o'zining buyukligiga xos va loyiq bo'lgan sabrdir. U osmonlar va yerning ilk yaratuvchisidir. U sizlar uchun o'zlaringizdan bo'lmish juftlarni yaratdi va chorva hayvonlaridan ham juft-juft yaratdi. U sizlarni o'shanda juftlikda ko'paytirur. Uning mislidek biror narsa yo'qdir. U eshituvchi va ko'ruvchidir. Shura surasi 11. oyat. Allohdan hayo qilasizmi? Mana bu hadisni o'qing. Agar zarracha ta'sirlanmasangiz, bilingki, qalbingizda nimadir bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar. Alloh o'ziga yetgan ozorga sabr qilganchalik hech kim sabr qila olmaydi. Kofirlar Allohga shirk keltiradi. Uning bolasi bor deb aytishadi. Alloh esa azoblash o'rniga ularni ofiyatda saqlaydi va rizq beradi. Bu hadisni yaxshilab tadabbur qiling. Allohning sabriga nazar soling. Allohning insoniyatning ozorlarga toqat qilishiga e'tibor bering. Olimlar sabr iymonning yarmidir deydilar. Ajabo, qanday qilib? Chunki iymon toatlarni bajarish va ma'siyatlardan tiyilishdan iboratdir. Siz yashayotgan bu hayot ne'mat yoki musibatdan iborat. Ne'mat kelsa, Allohga shukr qilasiz. Musibat kelsa, sabr. Dar haqiqat, sabr iymonning yarmi. Ya'ni iymonning bir bo'lagi shukr. Ikkinchi yarmi esa sabr demakdir. Shuning uchun ham mu'min xursandchilikda ibodat qiladi. Bu shukrdir. Qiyinchilikda ham ibodat qiladi. Bu esa sabrdir. Alloh shunday marhamat qiladi. Sizlarga Allohning mo'jizalaridan ko'rsatish uchun kemalar uning marhamati bilan dengizda suzib yurganini ko'rmadingizmi? Albatta, bunda barcha qiyinchiliklarga sabr qiluvchi va ne'matlarga shukr qiluvchilar uchun alomatlar bordir. Luqmon surasi 31. oyat. Alloh taolo bu oyatda sabr va shukrni birga keltirgan. Chunki iymonning mustahkamligi shu ikkisi bilan bog'liq. Fikrimga qo'shilasizmi? Qandaydir boshqacha bir hissiyot og'ushidasiz. To'g'rimi? Bosh kesilsa, nima qilish mumkin? Subhanalloh. Iymon bir jasad bo'lsa, sabr uning boshidir. Tasavvur qiling. Boshni kesib yubordingiz. Agar biror gunohni amalga oshirsangiz, nafsingizning shahvoniy hirslarini harom yo'llar bilan qondirsangiz, bosh kesiladi. Sabr qolmaydi. Sabrning qadr-qimmati qanchalik balandligini ko'rdingizmi? Shuning uchun ham sabri yo'qning iymoni yo'q deb bejizga aytishmaydi. Shubhasiz, agar bosh kesilsa, inson halok bo'ladi. Sabr bu bosh. Sabrsiz iymon, boshsiz jasad demakdir. Chiroyli sabr qiling. Sabrning ahamiyati haqida gaplashdik. Endi qanday shaklda sabr qilish kerakligi xususida bahs yuritamiz. Alloh shunday marhamat qilgan. Bas. Ey Muhammad, kofirlarning aziyatlarga chiroyli sabr bilan sabr qiling. Ma'orij surasi 5. oyat. Yaqub alayhissalom bu buyruqning asl mohiyatini chuqur anglaganliklari bois Yusuf alayhissalomdan ayrilganlarida yo'q. Sizlarni o'z nafsingiz bunday mudhish ishga undagan. Bas. Mening burchim chiroyli sabrdir. Sizlar tavsiflayotgan narsaga sabr qilishga Alloh menga madadkordir. Degan. Yusuf surasi 18. oyat. Chiroyli sabr nima? Nega aynan chiroyli so'zi ishlatilgan? Chiroyli sabr og'rinmasdan, ikkilanmasdan,
tortinmasdan va e'tiroz bildirmasdan sabr qilish. Ham til bilan, ham qalb bilan sabr qilishdir. Biz har kuni guvoh bo'ladigan sabr chiroyli sabr emas. Ko'pchilik tili bilan roziligini izhor qilsa-da, qalbida "Ey Rabbim, nega bunday bo'ldi? Men senga nima yomonlik qildim?" kabi savollar aylanaveradi. Kimning tili va qalbi birgalikda Allohning qadariga rozi bo'lsa, shu kimsa chiroyli sabr qilguvchi sanaladi. Bunday kimsaning yuzida rozilik alomatlari ko'rinib turadi. Chehrasida xafagarchilik belgilaridan asar ham bo'lmaydi. Uni ko'rganlar bu odamning hech qanday muammosi yo'q ekan deb o'ylaydi. Lekin bu qalbning istirob chekishi va ko'zning yoshga to'lishi sabrsizlik degani emas. Chunki hammamiz ham insonmiz. Qalbimizga buyruq berishga ojizmiz. Yuqoridagi so'zlarimning boshqa ma'nosi bor. Chiroyli sabr ijobiy sabrdir. Chiroyli sabr butun jiddi jahdini to'plab sabr qilishdir. Shunda sabr ijobiy bo'ladi. Uyda o'tirib "Men sabrliman" deb aytish bilan cheklanib qolmang. Balki harakat qilib, ishlab sabr qiling. O'ylaymanki, sizlarning aksariyatingiz chiroyli sabr sohibisiz. Shunday emasmi? Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Jannat kaliti kitobidan.